ertaga yoppasiga enamnikiga dayg'amga. Nima gap chiqarishdi? Mammish siz bilan urushib qolganmish. Voy, kumur olsin. Sen ha. O'shani kunda ittaman bir qoshiq yeyman. Akasam dog' suvni ichib olaman. Shu bilan yuribman, davolanaman yaxshi. Qunduz tabib. Nima qilsalar, qilaveras. Onani ketdi, shunday ko'tarib olardi, meni hamma qarab turdi. Yarashib oldik endi. Ziyarashdik. Urush. Enam bilan yarashdik. Akbarxon, akarat. Odiljon Xomidov boshchiligidagi Vodiy tuyalari Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, gepatit C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit, bronxial astma kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari mavjud. Sog'ligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91 668 5200 90 408 0080. Manzil: Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Zarkent shaharchasi, Dasht mahallasi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrdonlar. Hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, uzoq yaqindagilar? Kelayotgan hayit ayyomlaring bilan barchalaringga muborak bo'lsin. Yana shu kunlarga hammamiz birgalikda kutib olish nasib qilsin ilohim. Ilohim, kirib kelayotgan Eid-i Qurbon barchaga muborak bo'lsin. Juda ko'pchilikda talab istaklarga binoan sizga plankam qilib bo'lmaydi. Endi aka. Assalomu alaykum. Hayit ayyom. Barchaga muborak bo'lsin. Kelinglar. Hayitlar bilan. Voy-hay. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz. Qalaysiz? Ha, qori tuzimi? Ha. Nima qadinglar? Qarang, chi. O'zlaringiz-da? Ha, o'zimizda shu. Ha. Aralash quralash qilib qo'yibdi. Ha. Sen sakin. Keling, aytaman. Yaxshimisiz? Yana tuzimsiz, sharqlisiz. Yuringlar uyga. Yo, rahmat, ketyapmiz. Qasam. Bittagalikka endi harakatlar. Ha. Bittaga bitta joyda qurbonlar bor, undan tashqari batta bor, o'shalar hal qilib. Nari mahallada bor ekan. Uni soy berib, ini o'tatdim bu yoqqa. Qassobmi? Ha. Bo'ldi. Xudo xolasa namozdan chiqib, qo'y yetib keladi bu yerga. Ha. Namozdan keyin so'yladi-da. Ha. Qo'y olib keldi, uradi, tashab qo'yadi. Keyin qassob kelishi bilan so'yib. Ha. Ani keyin. Ha. O'z bilasiz-da. Ha, mayli. Dimba tegar, qo'g'ri yeysizlar. Ertaga yoppasiga enamnikiga dayg'amga. Enam eriyapti. Hurmatli obunachilar, enam qattiq niyat qilgan ekanlar. Bu safar shu yig'ib terib o'zlari pul to'plab shu o'g'limga, cholimga, rahmatliklarga bir atab qurbonlik qilaman deb niyat qilgan ekanlar. Qo'yarga qo'ymadilar. Shu pul to'plaganman, shunga qo'y olib bergan deb 3 million pul yig'gan ekanlar. 3 millionni qo'ya berasan dedi. Alloh rozi bo'lsin, yaxshi, kattagina. Mana sadaqangdan ham Alloh rozi bo'lsin. O'tganlar labuda qo'yib kelgandi bir bola. Voh qo'ydingiz. 3 millionga emas, 2.5 millionga qilib berdi. Rahmat. Kattagina qo'y, ertaga. Bu bolaning tanjoni sog' bo'lsin. Topganiga baraka bersin. Xudoyim, menda qalbi yo'qligan bo'lsa, ularni Xudo yo'qlasin. Topganiga baraka berib, xotirlarga borishlikka nasib qilsin. Amin. Yangi gap chiqarishibdi, yaqinroq keling. Ha. Nima gap chiqarishibdi? Mammish siz bilan urushib qolganmish. Voy, kumur olsin. Sen ha, enaniga bormay qo'yding, nimaga enani oldiga bormading? Xullas, ashaqa gap so'zlar, aytaman, baqaman, men siz bilan xapalashib qolib, qachon xapalashding? Bilmayman. Odamlar yo'q qo'yibsiz. Bir solish edingmi bugun? Ha. Ha? Yo'q, qo'ying. Tasirat tusroq. O'shalar maza qilsin. Ha, arafa kunda. Arafa kunda. Yana. Ashnoq odamlar ham borda. Mayli. Insof bersin ularga. Enam yaxshilar, enam so'raganlar. Hozir ishga ketyapti, bir qator xabar olib ketaylik dedi. Ertaga Xudo xolasa enam uyida shu bir chiroyli qurbonlik qilamiz. Inshaalloh enamni duo qilinglar, umrlari uzoq bo'lsin. O'sha o'tganlarda oxiratlari obod bo'lsin. Shunchalik
nima deydi, imkon qilib anchadan beri tayinlaysiz. Bir xudo xolisa so'yam. Bir xudo xolisa so'yaman dedi. Alloh mana niyatlarga yetkazib turibdi. Ilohim barchalarimizni shunaqa niyatlarimizga yetkazsin. Keyingi idi qurbonlarda ham mana shunaqangi chiroyli qilib qurbonlar qilasiz. Undan kattarog'ini olamiz. Tuya so'yasiz. Yana endi. Xudodan katta so'rasa beraveradi. Nima so'rasang shuni beradi. O'zingiz ham so'rasangiz ham bersin. To'g'ri qali. Onam, hamma tinch. Nima gap? Mana rahmat. Nima yangiliklar? Yangilik yo'q. Yangilik yo'q. Buyrak og'rimayaptimi? Yo'q. Sog'lig' yaxshimi? Undan boshqa dorini qilib og'rimay qoldi. Voy, nima qildingiz? Kashinchisi maqoshni mayda qilib chopib berdi. Ne 300 gramga 7-7 shakar soldik. Ne haligi 3 kun turdi qorong'ida. O'shani kunda ittaman bir qoshiq yeyman, akasam dog' suvni ichib olaman. Shu bilan yuribman, davlatam ham yaxshi. Qunduz tabib. Mani enam tabiban bo'lib ulgurdi o'zi. Ha, endi o'zim. Uylar pokiza, hojik baragan chiqyapti. Ha, yaxshimi? Dona ham kelyapti. Ay kecha kelib ketdi. Kayfiyatlaringiz zo'r. A'lo darajada. Suyunga, suyulyapman endi. Nimaga suyunasiz? Hozir ham so'rashdi, prancha o'g'lingiz kelyaptimi dedi, kelib qolar, kechgacha dedim. Telefonlashib turganingizni aytyapsizmi? Telefonlashyapmiz. Aytdim. Enam bilan aloqada biz, men telefon qila olmagan kunim, Akmal akam gaplashadi, Akmalxon akam. Bo'lmasa men o'zim gaplashaman. Asha bir haftadan keyin chotam 4 marta telefonlashdik-a, tashaliga masal qo'y masalasi bo'yicha. Urushganimizga tez-tez gaplashyapmiz-da. Ha. Endi tez-tez kelib turaman. Bo'lmasa odamlarga tek qo'yib bersangiz, hali nimalar deyishmaydi bu odamlar. Hurmatli haliga ozgina negativ yozayotgan insonlar, hali Qunduz enani xafaqdi, Dilmurod deb yozayotganlar. Bu ulg'aygan kunlarda yaxshi narsalarni yozinglar. Yaxshi narsalarni o'ylanglar. Urushganimiz. Bu inson bilan nimasiga urushadi? Bir o'rtog'im bo'lsa ekan, men tengi inson bo'lsa ekan, boshqa bo'lsa ekan. Bu ro'yashinda qarasangiz yaxshi ko'rib qoladi odam-ku. Kim urushadi? Hech kim haqqi yo'q. Enam bilan urushgan. Tarozi yo'q. Voy. Men ham ko'rishib oldim. Muammo ekanda, ha. Ko'rishingiz siz ham qolib ketmang. Operatorim bilan ham ko'rishib oling. Lekin ayollaringiz bo'ladim, yaxshimi? Rahmat. Tuzimsiz o'zingiz? Dilaroxonam tuzim. Xudoga shukr, sog'ingiz yaxshi. Qani bugun? Yo'q. Bugundan hayit kuni ishda. Ne ha? Ertaga, xudo xolasa. Yuringlar, uyga. Yo, sarvoshni hozir ketyapmiz. Endi bugun arapa-ku. Borib ertaroq ishlarni tinchitib tursak. Xudo xolasa, anu kelayotgan bemorlar bor. Bugun. Mana hozir hayitda ham uyga ketmaganlar ashuncha qolganlar. Hozir bu hayitdan ko'ra ham inson sog'lig'ida birinchi o'rinda. Hozir sog'lig'i uchun kelayotganlar bor. Ularni joylashtirib kutib olishimiz kerak. Keyin anu ertaga bo'ladigan ishlar bugun hal qilishimiz kerak. Chunki ertaga ulgushimiz kerak. Namozga kirib, namozdan chiqib, u fataga yuriladigan joylar bor, o'zingiz xabaringiz bor. Xo'p, hurmatli obunachilar, uzr so'rayman, mening telefonim qizib ketib qoldi. Qizib ketib qolib, o'chib qoldi. O'shancha ikkinchi telefonda yo'qdik. Xullas shunaqangi gaplar, ertaga xudo xolasa bo'lmasa biz qurbonlarni qilamiz. Vaqti bor insonlar bemalol kelinglar, Qunduz enamning eshigi ochiq. Zalarda, yaqinlarda bizni ko'rib turganlar, eshitib turganlar bo'lsa, bemalol ko'ringlar, mana so'riga bitta chiroyli joyda qilamiz. Ana o'choqlarimiz ishlab turibdi, qozonni bitta olsangiz, bitta chiroyli sho'rvani tashlab, xudo xolasa mehmonlarni ham kutib olamiz. Nima qilsalar, qilaverasiz. Onani ketdi, shunday ko'tarib olardim, meni hamma qarab turdi. Bolalarga qana gapingiz bor? Yaqinroq kelingmi? Bitta hasil qilib gapirib qo'yaymi bayram kunida. Bolalarim turishibdi. Yaxshimisizlar hammalaring? Tuzimisizlar? Kelayotgan hayitinglar bilan. Xudoga yana oy yana shukrlarga sog'-salomat yetinglar. Umrlaringga rizqlaringga Xudo baraka bersin. Topganlaringga ham baraka bersin.
hozirlarga borishlikka nasib qildi. Alloh akbar. Juda ko'pchilik menga kecha jonli efir ochib o'tirganimda ham enamni oldiga borsangiz duo bering deyapdi. Mana xudo xolasi duolarni qildilar. Ertaga ham xudo xolasi inshaalloh shu qollovni ustida chiroyli qilib bir duolar qilib shu musofirda yurganlar bor ekan, farzand talablar, qarzdorlar bor, endi uy joy qilaman deb ketgan bor, hali ishi o'xshamayotgan bor. Ilohim hamma hammasini mushkulini oson qilsin. Baraka bersin. Xudoim niyatlariga yetsin. Yaxshi ishlab kelsin. Uylar qilsin, to'ylar qilsin, hodilarga borishlikka nasib qilsin. Allohu akbar. Ilohim sizning yuzingizga keling. Bahromdan kelsa boramizmi? Aha. Ag'dami? Safarda? Ha, bo'ldi, aka, biz zaten boramiz. Akmalxon, siz, men. Bo'ldi. Nima, Hoji Akbar aka, boramiz. Xo'p, bo'ldi, shu xolosmi? Bo'ldi. Yarashib olaylik endi. Biz yarashdik-a? Ha. Enam bilan yarashdik. Akmalxon, ajratdim. Bardavom bo'lsin, yarashganlar. Haligi yashasin, ota sizni zo'rlar, video. Bo'pti, yaxshi qoling. Ertaga ko'rishamiz, ertalab. Men namozdan keyin ham kelaman. Bugun Hojik barakamkida Arafada o'sha yerda bo'lasiz. Gaplashganmiz uni. Yolg'iz o'tirmay uyda. Bo'lmasa kelib olib ketaman. Yo'q. Aqa kirasiz? Aqa kiraman. Hurmatli obunachilar, mana yana. Hamma yo'q aro darajada. Ertangi videolar kutinglar. Ertaga xudo xolasa mana shu kunda Zeynabi uyda bir esda qoladigan bir narsalar qilamiz. Ama hamaga hayr, salom alaykum.